Yurtimizda ayni kuz fasli, sarg'aygan yaproqlar ham borliqqa o'zgacha tarovat baxsh etadi. Bunday manzara kishi qalbini yorishtiradi, estetik zavq baxsh etadi. Shu bilan birga daraxtlar mikroiqlimga juda katta ijobiy ta'sir o'tkazadi. O'zbekchilikda daraxt ekish, atrof-muhitni toza saqlash azaliy an'anadir. Ushbu an'analarni saqlab qolish, ekologiyani tozalash maqsadida davlatimiz rahbari Yashil makon umummilliy loyihasini butun respublikada tashkillashtirdilar. Hozirgi kunga qadar mana aksiya doirasida 200 dan ortiq mevali va manzarali daraxtlar ekildi. Bu jarayon yana davom etmoqda. Kelgusida rejalar mana shu 40 kunlik doirasida yana 5 ta joyga mana shunaqa aksiyalarni o'tkazish rejalashtirilgan. Albatta ushbu daraxtlarni ekish demak bir tomon bo'lsa, buning kelgusidagi parvarishiga alohida e'tibor qaratish muhim hisoblanadi. Har bir ekilgan daraxtga mas'ullar belgilanib, kelgusidagi parvarishi, buni kelgusidagi demak, haqiqatdan mana shu atrof muhit muhofazasiga foyda keltirish uchun alohida e'tibor qaratilmoqda. Shu jumladan Qarshi shahrida ham ushbu tadbir doirasida ko'chat ekish qizg'in tus oldi. Loyiha nodavlat notijorat tashkilotlari milliy assotsiatsiyasi Qashqadaryo viloyat bo'limi tomonidan tashkil etildi. Unda ko'zi ojizlar, nogironlar, viloyat adliya boshqarmasi, viloyat ekologik partiya kengashi, jangchi faxriylar jamiyatlari hamda yuksalish umummilliy harakati a'zolari ishtirok etdilar. Ko'p qavatli uylar atrofiga 100 tubdan ortiq manzarali ko'chatlar o'tkazildi. Ushbu oyda yana 5 ta shunday tadbirlar o'tkazilishi rejalashtirilgan. Nodavlat notijorat tashkilotlar keng jamoatchilik va vakillari mana shu viloyatimizda ya'ni Qarshi shahridagi ko'p qavatli uylarning atroflariga mevali va manzarali daraxtlar ekishmoqda. Albatta ushbu loyiha, ushbu demak tashabbus doimiy ravishda amalga oshirilib kelinmoqda. Aynan dolzarb 40 kunlikda ko'chat ekkan inson tabiat va ekologiya tozaligi uchun o'z hissasini qo'shgan bo'ladi. Zero ki biz ekkan nihol kuni kelib soya bo'ladi. Nafaqat meva tugadi, balki tabiat go'zalligi va borliqda ajib manzara kasb etishiga sababchi bo'ladi.